Assalomu alaykum, hurmatli chorvador akalar. Mana shu bo'g'oz molimiz sotiladi. Bo'ylari 130 santimetr. 2 oylik bo'g'oz. 3-tug'ishiga. Tishlari 8-sini chiqargan. Yeb ichishlari, sog'ligiga garantiya. Hozirgi kunda 2 litr, 3 litr suti ham bor. Sog'lom mol. Mana, mol qilib olaman desangiz ham juda yuvosh, yaxshi. Chiroyli mol ekan. Mana shu molimiz sotiladi. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Ro'matut qishlog'ida. Narxiga kelsak 18,5 million kami bor. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. 2 oylik bo'g'oz. O'zi qildirilgan garantiyali mol. Akalar.